bellashmoqchimiz. Bellashamiz. O'ylab ko'ring, aka. Eshitganman, lekin bellashamiz. Dovrug'ini ichamiz. Shartlarim osonmas, aka. Bilaman. Aniqa? Tadbir kelib o'qib qo'yasiz, kechroq boraman. Men hozir qilaman. Bo'l. Ketdik-ku. Ketdik. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, muhtaram tele tomoshabinlar. Siz dunyo bo'ylab telekanalda birga bir loyihasini tomosha qilishni boshladingiz. Ko'rsatuvimizning bu galgi soni mutlaqo o'zgacha bir kayfiyatda, ko'tarinki ruhiyatda bo'lib o'tishiga sizni bemalol ishontirib aytishim mumkin. Chunki dasturimizning bu galgi mehmoni taniqli ijodkor, ko'plab yurtdoshlarimizning sevikli so'z ustalaridan biri, nafaqat so'z ustalari, balki sozanda va xonandalardan biri hajviy yo'nalishda ijod qiladigan inson olim aka bo'ladilar. Assalomu alaykum. Hamda juda ham bir san'atga qiziqishi bor. Juda bir sinamanda bir oqibatli telefonlar xabar olib turadigan shunaqa bir ukamiz, qadrdon do'stimiz. Shohjahon. Xush kelibsiz, sog'lomat ko'rsatdingiz. Aka, o'zingizni bo'sh qo'ying. Xo'p, sizni qiynamaymiz. Birga-bir ko'rsatuv azizlar. A, siz boshlovchilar, uzrman. Almashib qoldim. Uzr. Lekin shu joylarni ham efirga beramiz. Mayli. Vaqt ajratganingiz uchun, kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Sizni hazillaringiz, sizni ayniqsa o'sha gitarada qo'shiqlar orqali qaysidir bir muhim mavzularga qo'l urishingiz menimcha ko'plab yurtdoshlarimizga yoqsa kerak. Ko'plarga yoqadi, lekin ba'zilarga yoqmaydi, chunki o'shalar haqida. O'shalarni tanqid. Shunaqa bo'lib turadi. Kimgadir tegmasa yozmaymiz. Bu tabiiy. Hech bo'lmasa xotinimga bag'ishlab yozib yuboraman, shu qaynanam xafa bo'ladi. Chunki vaqtliroq turadigan, sizga ko'proq e'tibor beradigan bo'ladi-da. Sabr nimadir. Va keyin xafa bo'lib qoladi. Kamchilik topamiz u nimadan? Faqat shu kamchilik qidirib yuramiz. Lekin ana shu kamchilikni ham bir chiroyli qog'ozga o'rab, uni san'at darajasiga olib chiqish ham bir mahora. Olim aka, bizda 3 ta shart bo'ladi va shartlarimizning hammasi turizmga qaratilgan bo'ladi. Birinchi shart bu qayer, ikkinchi shart ishonasizmi va uchinchi shart do'stingizni sayohatga chorlash sharti. Shartlarga navbat yetganda men bafurja batafsil tushuntirib beraman. Faqat undan avval siz bilan biroz suhbatlashsak. Olim aka, mana ko'p sayohatda bo'lasiz. Gastrollar yuzasidan viloyatlarga dunyo kezamiz. Nafaqat O'zbekiston, balki chet ellarga ham ko'p chiqqansiz. Chet mamlakatlardan qarshi mana G'uzor, mana Buxoro, Jomboy, Samarqand, Chelak, Payariq. Yo'llar bilmasangiz ham kerak. Yevropa, Namangan taraflari. Yevropani ham yer. Aytdim-ku, Dubay bo'lmasa ham Jomboy mana. Yaxshi. Xullas, ana shu sayohatlaringizdan kelib chiqib, o'zingizni bir fikrlaringizni bildirib, bemalol ko'rsatuvda ishtirok etsangiz bo'ladi. Birinchi bo'lib so'ramoqchi bo'lgan narsam, O'zbekistonda deyarli har bir joyda bo'lgansiz. Qaysi hudud sizga ko'proq yoqadi? O'zbekistonning vodiy yoqadi menga. Havo salqinligi, odamlarning mehmondo'stligi. Samarqand juda yoqadi. Odamlar o'sha odamlar mehmondo'st. Havosi har doim shamol bor deysiz, Samarqand. Sizga butun O'zbekiston yoqar ekan, chunki O'zbekistonning hamma joyida ham odamlar. Endi eng yoqadigan joy aytmadimmi? Aha. Shoshilasiz, shoshiltirmaysiz. Bo'l, bo'l. Sizning eng yoqadigan joylar Toshkent. Birinchi o'rinda Surxondaryo. O'zim kindik xon to'kilgan tabiat go'shalari, Omonxona, Xonjiza degan Sangardak degan sharsalarni ko'rganmisiz? Ko'rganman, borganman. Ko'rsatuv ham tayinlagan. Rossiyalardan kelib, mana shu yerda Avstraliyalardan kelib, dunyoda yo'q bunaqa joy. Ha, yashang. Amerikalardan kelib Omonxonaning suvini ichib ketadi. Albatta. Ana shuning uchun ham ochig'i O'zbekistonni jannat makon o'lka deyishadi. Yashang. O'zbekistonni sayohat qilgan jurnalist sifatida bemalol aytishim mumkin, O'zbekistonimizning har bir hududi jannat monand. Olim aka, demak, ko'rsatuvni shartlariga kirishdan avval mana gitaramiz turibdi. Ha. Xalqimiz sizdan yangisini eshitgisi keldi. Rahmat, rahmat. Eshitadiganingizni eshitasiz bu. Bo'l, eshitadiganingizni eshitamiz. Ha, lekin ustimdan yozib yana nima qilib, va chora. Mana kameralar olyapti. Olim akani ustidan yozish yo'q. Men ko'rdimmi deymanda, kimdir chora ko'rdimmi deymanda. Ancha chora ko'rilgan bo'ladi. Hozir qo'rqmasdan aytishim mumkin. Mana shu hozir hurmatli tele tomoshabinlar, men anchada bir yarim soatlik narsa aytaman. Shu yo 2 ta yo 3 ta qo'shig'imni qo'yishadi. Qolganlarni kesib yuborishadi bular. Lekin endi nima qilay men endi? Shuning uchun soddaroqlarini aytib beraman, azizlar. Barg'aman. Birinchi qo'shig'imiz hozirgacha aktualligini yo'qotmagan, oilaviy byudjetimizga ta'sir qilib kelayotgan maska haqida. O, niqob. Aptekada maska bor, shu maskaning qadri bor. Maskaning narx ancha, taqmayotganlar qancha. Maska, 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 maskani taqma pastga.
maska, maska, maska. Qimmatga sotsang maska, bitib ketar uchaska. La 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 la. Hech kim kasal bo'lmasin. Men jag'dan pastga taqatdi, odamlar maytiga taqib yuradi. Shunaqa taqmaysizlar, shunaqa taqsanglar 1,200,000, mana shunaqa taqsanglar 2,500,000 tushasizlar shuni maskani. Bemalol shartlarni kirishib olamiz va biz dastur davomida sizga yana olim akaning ijodidagi eng aktual mavzularga qaratilgan qo'shiqlarni ham taqdim etishga harakat qilamiz. Bizda hozir birinchi shart bu tayyor. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Bu birga bir loyihasi va bizda birinchi shart bu qayer sharti. Olim aka ushbu shartda sizga mana biz bitta fotosurat chiqarib qo'yganmiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mana shu fotosuratni qo'lingizga olib, menga yoki kameraga ko'rsatgan holda o'zingiz qaramaysiz. Martlarcha qaramaysizda 5 ta savol berasiz. Bu O'zbekistonimizdagi hududlardan, obyektlardan biri. Deylik, bu Toshkentdami, bu tarixiymi? Kabi 5 ta savol berasiz. Men faqat ha yoki yo'q deb javob berib turaman. Ana shu javoblardan kelib chiqib, 5 ta savolni berib bo'lganingizdan keyin topdim bu falon joy deysiz. Topsiz yutgan bo'lasiz. Minorani ayt. Minorami, binomi, viloyatmi, sharsharami bilmayman. Ha. O'zbekistonning turistik manzillaridan biri. Balki bog' bo'lishi mumkin. Binoning nomini aytishim kerak-ku. Qaysi shaharda joylashganini aytishim kerak. Ha, balki u sharsharadir. Sharshara bo'lsa sharsharaning nomini aytasiz. Yaxshi, yaxshi. Agar maydon bog' bo'ladigan bo'lsa bog'ning nomini aytasiz. Stadion bo'ladigan bo'lsa stadion nomini aytasiz. Tushunarli. Yaxshi, yaxshi. Kelishib ketamiz. Demak, marhamat. Qo'lingiz olasiz, faqat qaramaysiz. Va 5 ta savol bersiz mumkin. 5 ta savollar. Birinchi savolingiz. Bu yangi zamonaviy binomi? Yo'q. Bu zamonaviy bino emas. Mashhur asrimizda qurilganmi yoki? Yo'q. Ha, unda tarixiy obida ekan. Tarixiy obid. İkinci savol. Toshkentdami? Yo'q. Uchta savolingiz kerak. Demak, bu tarixiy. Bu Toshkentda emas. Buxorodami? Yo'q, bu Buxoroda ham emas. Bitta yordam berishga harakat qilishim mumkin. Xo'sh. Chunki 4 ta savolingiz ketdi va hamon javob topilmadi. Demak, bu Buxoroda emas, bu tarixiy obida, bu yaqin 100 yillikda qurib bitkazilmagan va bu Toshkentda ham emas. Xivada? Bu Xivada. Xiva minora. Bu minora, to'g'ri. Ichan qalami? Ichan qalada bu, mayli. Biz nechta dur savol bo'lib ketdi, mayli. Bu ichan qalada. Mashhur minora bu. Juda mashhur. Qurilmay qolib ketgan bo'lsa, u qanaqa bo'ladi? Baland bo'ladimi yo pastroq bo'ladi? Minora bo'ladi. Ha, stadion bo'ladimi deb o'ylayman. Minora bo'ladi. Nomini eslolmayapman-da, lekin. Mana o'zi borgansiz ichan qalaga? Ha, borganman. Ko'p borgansiz? 2 marta borganman, ziyorat qilganman. Yoqadimi? Juda zo'r, tarixiy joylar. O'sha davrga tushib qolgandek bo'lasiz. Tarixga tushib qolgandek bo'lasiz, haqiqatda. Ayniqsa chugurmalari kiyib suratlarga tushish mumkin. Shu yurganingizda shu yerda qurib bitkazilmagan bir moviy rang minora bor. Bor. Kalta minor. Kalta minor. Bilasiz-ku, to'g'rimi? Ha, bilaman. Mashhur, mana marhamat. Kalta minor. Ha, kalta minor, bitmay qolgan. Bitmay qolgan. Tarixiy joy. Hozir ham chet yerdan kelgan. Juda mashhur me'morchilik bo'yicha mutaxassislar hozirgacha bizning tarixiy obidalarimizda qanaqa rang, qanaqa kraska, qanaqa bo'yoqlar ishlatilgan, haligacha topisholmayapti. Mana bunaqa uzoq turishi mumkinmi? Nahotki, hamon chet elliklar, mutaxassislar, olimlar qiziqib keladi O'zbekiston hududidagi tarixiy obidalarning o'sha me'morchiligiga. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham mehmonsiz, ozgina yon bosdim va bu shartda sizga rahmat. G'olib bo'ldingiz, tabrik. Siz yordam berdingiz, rahmat. Biz dasturimizni davom ettiramiz. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Yor yor aytmang, yor yor. Qalbim yig'lar zor zor. Ularni aytmang, yangalar. Sunnat to'y bu, yor yor.
degan bir postda. Qadrli do'stlar, bu birga bir loyihasi mehmonimiz ajoyib ijodkor, hajviya yo'nalishida ijod qiladigan, ham xoranda, ham sozanda, ham so'z ustasi olim aka bo'ladilar. Ham shoirlikni aytmadingiz. Ham shoir, deyarli shoir. Deyarli. Ham yarim shoir. Xullas, hamma qirralarni da'vogarlik yo'q. Da'vogarlik. Xonandalikka ham, sozandalikka ham da'vogarlik yo'q. Lekin na shoir aytadi-yu, na falak, na malakman, na farishta deydi-yu. Olim aka, yo'q, men gapiray-yu, siz gapiring. Gapiray. Xo'p, olim aka, kayfiyatingiz yaxshiligini bilib turibman. Chet elda bo'lganman, deyapsiz. Mana xususan men xabarim bor, Koreya Respublikasida, Janubiy Koreyada sahnalarda chiqib, o'zingizning ijodingizni o'sha namoyish etgansiz. Rahmat. Bo'sh paytingizda shubhasiz o'sha shaharlarning ko'chalarini ham beshta shahrga borganmiz. Tabiiyki, chet elda bo'lgan inson o'zini mamlakati bilan o'sha borgan hududini bir solishtirib ko'radi, turistik salohiyatini, keling ana shu imkoniyatlarni bir solishtirib ko'rganingizni bir tahlil qilib ko'ramiz. Qaysi jihatlarni o'rganishimiz kerak? Qaysi jihatlarimiz shundoq ham yaxshi ustun? Endi biz o'rganishimiz kerak bo'lgan jihatlari zamonaviy inshootlar ko'pligi, ana shu turizm infratuzilmalari zo'r yo'lga qo'yilganligi. Ana zamonaviy turizm yo'nalishlari ham yo'lga qo'yilgan xizmat. Kutib olish, mehmonxona xizmatlari, masalan, kutib olish, kuzatib qo'yish, o'sha aeroportdan Incheon aeroportidan boshlandi bizani kutib olish. Ketganimizcha ehtiromni ko'rsangiz, e'tiborni ko'rsangiz, tashkilotchilik masalan, infratuzilma, Wi-Fi, internet. Wi-Fi, internet sohasini gapirmaslik iloji yo'q. Ularda internet deyarli pul ishlatmadik. Wi-Fi tezligini endi internet tezligi bo'yicha Koreya oldingi o'rinlarda turadi. Ko'chada yurganingizda ham har qadamda Wi-Fi bor deb eshitdim. Har qadamda Wi-Fi shunaqa. Plus jihatlarimizchi. Plus jihatlarimiz odamlarimizning mehmondo'stligi, ochiq, qalbi ochiq, mehri daryo, qalbi daryo. Mana shu Surxondaryo, Qashqadaryo taraflarida ham yaxshi odamlar. Tomlarimiz emas. Mana aytayapman, Surxondaryo, Qashqadaryoda shu tiriklar ham qo'ydi, shuni olib, zamogini ochib, terisini olib qo'yib, qo'ydi. Qo'y bilan kelishgan holda bolalaringa tegmaymiz, oilangga tegmaymiz. Ya bemalol damlab olinglar tandirga deydi. Tandir yoqib tayyorlab qo'yib, tandir kabob deysizmi? Jiz, chiroqchi jiz bor mana. Yaxna go'sht bor. Yeb ko'rganmisiz yaxna go'sht? Xullas, taomlarimiz ham gastronomik turizmda biz ustun ekanmiz. Ha, biz tarixiy turizmda ustun ekanmiz. Endi shu zamonaviy san'atimiz ham, xilma-xillik, rang-baranglik, san'at madaniyatimiz ham yuqori o'rinlarda turadi. Bu degani, masalan, folklorimiz. Bizani ham kiyimimiz. Demak, art turizmda ham albatta, art turizmda rivojlangan. Bizda ham juda ham zo'r san'at. Endi uni faqat menimcha targ'ib qilishimiz. Albatta. Olim aka, endi ikkinchi shartga o'tishdan avval men sizni bilasizmi, qaysi obrazdan taniganman? Bir paytlar o'sha haligi ustoz degan obrazingiz. Yoshlar telekanal ko'zgu ko'rsatuv. Ko'zgu ko'rsatuvda o'zim Qoraboy bilan bo'lgan o'sha endi boshlaymiz. Ana shu obrazni so'ramoqchi edim. Rahmat, ukam. Uni men bilmadim. Mana shu ko'rsatuvdan mana mana shu so'raysiz, chaqirasiz deb bilib, mana shu operator bolalarga rahmat. Mana shu chidab, masalan, bizni sho'xligimizga ham chidab, nozik mana sizni kaprizligingizga ham chidab, mana shu bolalar bor-ku, xizmatni eshak qila obro'ni otaoladi, eshitganmisiz? Mana shu bolalarga man yana braklatdan oylik yozishni man taklif qilgan bo'lardim. Rahmat. O'zi olim aka o'sha obrazda mashhur bo'lgan bir xalq. O'sha obrazda man operator bo'lganman-da, chunki kamerachi bo'lganman. Ustozingizga bir murojaat qilgandek bitta dialogni eslaylik. O'sha mashhur xalq og'ziga tushgan dialoglardan. Eng bir. Uring men ustoz, uravering. Ha, tenangga kuchingiz yetmaydi-da, men urasiz. Xafa bo'ldim men ustozga, qo'yinga. Mana ustozmish. Topkanman mana. Qo'lim razmeri ham katta-da, yarimi menga tegdi, yarimi mana shogirdimga tegdi. Degan bir monolog berdilar. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Hasharga chaqirsam, Sherzod kelmaydi. Qarzga pul so'rasam, Sherzod bermaydi. Sherzod, Sherzod gu. Sherzod, Sherzod gu. Sherzod, Sherzod gu. Sherzod, Sherzod gu.
ingliz tilida o'sha good degani yaxshi yigit edi bir vaqtlar. Degan ma'no. Haqiqatda bir jiddiy narsa aytyapsiz deb o'ylayman. Ikkinchi shart bu ishonasizmi sharti va ushbu shartda men sizga sayohatim haqida, qaysidir bir hududga bo'lgan sayohatim haqida ma'lumotlarni aytaman va mana shu ma'lumotlarning ichida 5 ta yolg'on fakt bo'ladi. Siz ana shu 5 ta yolg'on faktni eslab qolib menga qaytib aytib berishingiz kerak. Mana shu faktlar yolg'on edi. Sizni hikoyangiz davomida deb. Agar shart tushunarli bo'lsa boshlaymiz. Qayerga borganingizni aytasiz? Aytaman. Hikoya aytib beraman va siz uning ichidan yolg'onlarni topishingiz kerak. Xo'p bo'ladi, yaxshi. Tayyorsiz-a? 5 ta yolg'on sanaysiz. Bilasizmi, men Buxoro viloyatiga borganimda poyezddan tushishim bilan Amir Temur bobomizning haykalini ko'rdim. Amir Temur bobomizning haykalini biroz o'sha atrofida suratga tushganimdan keyin Amir Temur maqbarasiga o'nga ko'cha bor, agar borgan bo'lsangiz, o'nga ko'cha bor, ana shu ko'chaga borib Amir Temur maqbarasini ziyorat qildim. Amir Temur maqbarasidan chiqib Ark qalasiga bordim. Ark qalasidan chiqib Minorai Kalonga bordim. Minorai Kalonni aylandim, ziyorat qildim, madrasalar ichiga kirdim, keyin Labi hovuzga bordim. Labi hovuzni oshxona yonidagi oshxonada taom tanovul qildim, muzqaymoq yedim. Xo'ja Nasriddinni haykali bilan suratga tushdim. Undan keyin Imom Buxoriy ziyoratgohiga bordim. Imom Buxoriy ziyoratgohini ozmoz ziyorat qildimda, undan keyin to'g'riga yurib Registonga tushdim. Registon juda yoqadi menga. 3 ta katta imoratlar Registonda ancha qolib ketdim. Videolarni syomka qildim. Shu mazza qildim xullas. Etdan chiqib to'g'ri Chorsu bozoriga tushdim. Chorsu bozoridan uyga bozorlik qilib, Afrosiyob poyezga o'tirib, yana ortaga uyga keldim. Shu sayohat juda yaxshi bo'ldi. Yaxshi. Ana endi 5 ta yolg'onni toping. Ha, endi shu Yaxshi ham shu Buxoroga borgan ekansiz. Amir Temur haykali Samarqandda. Amir Temur maqbarasi ham Samarqandda. 2. Imom al-Buxoriy yodgorligi Samarqand shahrida. 3. Keyin yana Chorsu bozor Toshkentda. 4. Lekin bozorlar Siyob bozori Samarqandda, bozorlar ismlari ham zo'r lekin. Buxoroda ham shunaqa Chorsu bozor bo'lishi mumkin, katta joy Buxoro viloyati deyman-da. Bo'lishi mumkin o'ylab. Lekin men Chorsu deb yolg'on qo'shdim, o'sha Toshkentni nazar. Yana Samarqand eng butun dunyo biladigan Registon baydoli Buxoroda ko'chgan ekan. Men eshitmay qolgan ekanman. 5 ta fakt va sizga haqiqatda 5 baho. Qoyil bu shartda ham siz bo'ldingiz. Aytdim-u shartlar. Rahmat. Qiynamaganingizga rahmat. Yo, bilasizmi, mana sizga oson. Siz O'zbekistonni aylangan bir ijodkor sifatida eslab qolgansiz. Bozorlarni aytdingiz, hammasi Buxoroda. Siz aylangan joylar hammasi Buxoroda, lekin mana shu 5 ta faktni to'g'ri topdingiz. Xo'ja Nasriddinning eshagi bilan rasmga tushdingiz, bir tengdosh bo'lib tushgan ekansizlar. Kim bilan Nasriddin bilan? Yo'q, o'sha eshagi bilan. Rahmat. Yo, yoshda u hali chayir paytida shu haykal qilib qo'ygan. Tabriklayman. O'zbekistonni bilishingiz meni hayratlantirdi. Chunki ko'pchilik mana shu Aten Surxondaryolarni qo'shmadim. Vodiyni yaxshi ko'raman dedingiz, Aten vodiylarini qo'shmadim va qoyil qoldim. Dasturimiz davom etadi. Hozircha olim aka. Zemlaklar. Zemlaklar. Buxoroliklar. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. 3 ta shartdan 2 tasida g'olib bo'ldingiz degani bu butunlay o'yinda g'olib bo'ldingiz degani. Tennisda ham yutdingiz, o'zimni ko'rsatuvimda ham yutdingiz. Insof-insofingiz yo'q ekan, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham mehmonsiz. Degan bu meni quvontiradi. Doim aytaman, ko'rsatuvlarimda muntazam ta'kidlaydigan narsa, mehmonlarimiz qanchalik turizm sohasiga oid shartlarda g'olib bo'lsalar, bu bizni shunchalik quvontiradi. Demak, aynan mana shu targ'ibotni biz qaysidir ma'noda bir rivojlantira olyapmiz, bunga hissamizni qo'sha olyapmiz. Men ko'raman, ko'rsatuv birga bir ko'rsatuvi, lekin temp jihatdan yoshlar ko'rib, yoshlar bob zamonaviy mavzular jihatidan ancha mashhur. Hozir bu gapni men aytayin, aytib bering demaganman, o'zlari aytyaptilar. Yo'q, men rostdan aytyapman. Rahmat, rahmat. Aka qiziq, xursand bo'ldim. Xursand bo'ldim taklif qilganingizga. Gitar anchadan beri bo'sh qolib qoldi-ya. Yo, gitar. Yangilardan eshitishimiz kerakmi? Osilgan miltiq otilishi shart deydi-yu. Albatta, qo'lidan gitara chalinishi shart. O'zbek estradasi arxivini kavlab, tekshirib ko'rdim. Bu mening onam, bu mening xolam,
bu mening opam, bu mening singlim. Degan, bu mening dadam degan qo'shiqlar ham bor ekan. Lekin bu mening erim degan bir qo'shiq yo'q ekan. Hurmatli ayollar, sizlar nomingizlardan bu? Men nomingizlardan mana shu qo'shiqni yozishga harakat qildim. Har bir aybiga bahona topgan, oylik olgan payti kafega chopgan, ketma-ket kreditdan qarzlarga botgan. Bu mening erim, bu mening erim. Shisha doshlariga sardorim. Paypoqqa pul bekitgan makkorim. Hatto dadamdan ham qarzdorim. Bu mening erim, bu mening erim. Shu bugun tortmadan 500 ming olib qo'liga berayin ketsin quvonib. Dugonamni boqyapti hatto biz qolib. Bu mening erim, bu mening erim. Telefonlarga parollar osgan. Aksana Lenani Murod deb yozgan. Choyxona ko'rmasa aqldan ozgan. Bu mening erim, bu mening erim deb aytib yurdi hozir. Malikaxon. Haqiqatda ko'p ayollarning bir dardi bu hazirlik ichida dard bor, dard deydi-yu. Qoyil. Xo'p, kayfiyat yaxshi va biz 3-chi shartga o'tsak bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Kayfiyatingiz yaxshi. 3-chi shartda endi biz oxirgi paytlarda muntazam yutkazib kelyapman. Muntazam bir mag'lubiyatlar seriyasiga duch kelyapman. Do'stingni sayohatga chorlash sharti. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Biror bir do'stingizga yoki hamkasbingizga qo'ng'iroq qilasiz va bizda mana shunday chiqarilgan yozuvlar bor. Ana shu yozuvlardan Ana shu yozuvlardan kelib chiqqan holda suhbatni tashkil qilishingiz kerak bo'ladi. Maqsad o'sha do'stingizga o'zingiz tanlaysiz qayerga olib borishni. Shu yerga boraylik deysiz, sayohat qilib kelaylik, dam olib kelaylik, hech bo'lmasa 2 kunga deysiz, yakunda ko'ndirishingiz kerak. Ko'rsatuvdaligingizni aytib qo'ymaysiz. Va mana shu yozuvlardan kelib chiqib, bu yozuvlarni albatta suhbatga qo'shib ketishingiz kerak bo'ladi. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? Ustozimiz, ustamiz, so'z ustasi, qiziqchi Zokir ochildi. Zokir ochildi. Juda yaxshi, marhamat boshling. Bir aylanishga taklif qilaman. Assalomu alaykum ustajon. Zokir aka, ustoz, olimtoyman. Yaxshimisiz? Olimtoy, qani. Zo'r, rahmat. Bezovta qilmadimmi usta? Ishlaringiz yaxshimi? Yo'q, men o'g'il bolaga bezovta qilmayman. Rahmat, rahmat. Qarang, O'zbekistonimiz o'zimizni bir tabiat go'shasida Yana bir diqqatga sazovor joylarda o'zimizni Samarqand, Buxoroni, Xivani eng diqqatga sazovor joylari bo'ylab sayohatga nima chipta bor? Bir aylanib kelmaymiz biz, Zokir aka. Afrosiyob poyezdiga tuda abratma biletlari qilib, o'sha tarixiy obidalar, bilasiz-ku, bozor o'charini o'zlari xarajatini ko'tarib beramiz, deyapti. Agar kiyim emas, yeb ichadigan narsalar bo'lsa. Shunaqa. Shunga nima deysiz, Zokir aka? Vaqtingiz bo'ladi mana shu 2-3 kunda. Xudo xolisa, mana shu. Yo'q, juda yaxshi taklif-ku. Bu aylarni sayohat qilish juda ham zo'r, har tomonlama, lekin mana hali 10-15 kunda bo'sh vaqtim bo'lmaydi. Men har kuni ertadan kechgacha Qudajonlar degan seriyada olyapmiz, shunda bandman. Qudalarni bir tomoniman. Ha. Zokir aka, bizda shunaqa imkoniyat, buni vaqti chegaralanmagan ekan. Sizni vaqtingizga qarab shunaqangi ot, ido, pul va gulgacha o'zlari yonidan xarajat qilib, palov, kechqurun bo'sh vaqtimiz bo'lsa, futbollar, iskustvenni polya bo'ylab, lekin hammasi karantin qoidalariga amal qilgan holda, niqob taqqan holda bo'lar ekan. O'zi nimaga telefon qildingiz to'satdan deb hayron qolgan bo'lishingiz ham mumkin, Zokir aka, lekin yaqin inson.
ha, yaqin insoningizga, yurakka yaqin insoningizga telefon qiling deydi. Kofe ichasizmi, qahva ichasizmi o'zi? Zokir aka, umuman hayotingiz davomida. Mana to'g'ri kofe ichaman. Ha, bilaman. Ana ko'rdingizmi? Ko'ndiring, sayohatga ko'ndiring. Gitaramni olaman, Zokir aka, ustajon. Siz ham nasib bo'lsa inshaalloh. Bir o'zingiz yoqtirgan bir sherik ovolish huquqiga ham ega ekanmiz. Demak, gitarani olsangiz, sizga puldan ham zarar qolmaydi. Shukr, osmonga qaratib qo'yib, sarvarasiz ishga olib o'tamiz. Rahmat, rahmat, Zokir. Zokir aka, lekin mehmonxonasi, turar joylari, choynak-choynak choy aytasizmi, ko'k choymi, qora choymi? Hammasi qo'lini ko'ksiga qo'ygan holda kutib olib kuzatib qo'yishlari. Masalan, tomingiz joydami yo qalaysan, ahvoling yaxshimi deb masalan savol berishingiz mumkin. Real Madrid, Kataloniya, Ispaniya bo'ylab o'sha mehrim baland degan insonlar bilan bemalol sharoit qilib beramiz. Birga bir ko'rsatuv, nom ko'rsatuvni nomi. Yo'qlar shunaqa va'dalar berishyapti. Ustajon. Yaxshiman, Zokir aka. Ahvollarim yaxshi. Isitmam yo'q. Tam bilish, qit bilish yaxshi. Kuldirdingiz. Ustajon. Boralami yo'qmi? Bir o'zim yurolmaymanda. Kenangiz bilan yurmasa yurolmaymanman. Bo'ladimi? Bo'ladi ekan. Kenangimdan olsangiz bo'ladi deyshot. Assalomu alaykum, Zokir aka. Va alaykum assalom. Shohjahon ismim, dunyo bo'ylab telekanali Birga bir loyihasi boshlovchisiman. Yaxshimisiz? Adin, yakka-mayakka. Yakka-mayakka. Yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi ijodlar bilan? Rahmat. Hozir rahmat. Do'stingni sayohatga chorlash sharti edi. Olim aka bizda mehmon dedilar va shartimizda ishtirok etganingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Ishlaringizga, ijodingizga omad. Sizni xalqimiz yaxshi ko'radi. Doimo shunday sevimli ijodkor bo'ling. Rahmat. Rahmat bo'ldi sizlarga. Rahmat sizlarga. Hammalarga rahmat. Ijodingizga baraka bersin Alloh. Yaxshi yaxshiligiga yetib yuringlar. Rahmat. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Bezovta qilganingiz uchun uzr, sog' bo'ling. Ustajon, rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Bezovta qilib turinglar mana shunda. Qabul bo'ladi, rahmat. Zokir Ochildiyev ham oilaviy sayohat tarafdorlar. Zokir aka, agar bizni ekran orqali ko'rayotgan bo'lsangiz, biz juda ham xursandmiz va albatta O'zbekiston bo'ylab sayohatga chiqing deymiz. Har uchta shartda siz g'olib bo'ldingiz. Tabriklayman. Mana bu olqishlar hammasi sizga. Nima ham deyman, ijodiy barkamollik. Ko'rsatuvimizda mutlaq g'olib sifatida ishtirok etyapsiz. Rahmat. Yakunladingiz. Shohjahon do'stim, men juda ham yaxshi ko'raman. Birga bir ko'rsatuvga omad, taklif qilganingizga rahmat. Bolalar har biringizni alohida hurmat qilamiz. Boshingiz omon bo'lsin. Dunyo bo'ylab kanali biz sevgan kanal. Butun dunyoni ko'rganda bo'lamiz. Rahmat. Va yakunda boya o'zingiz aytdingiz-ku, sahnada shunaqa qonun qoida bor. Miltiq osildimi, u otilishi kerak kadrda yoki sahnada. 2 marta otilmaydi, 1 marta otiladi. 3 marta. Mana hozir 3 marta otdim. Aka, sizki miltiq emas, u gitara, shuni aytmoqchi. Yaxshi. Bir yozuvchi yigitning qo'shig'i. Kvartiram egasi kvartplatani so'rabdi. Mendan bir so'm ololmay gazga o'zi to'labdi. Yonib-yonib kul bo'ldi. Kuldondagi bichoqlar meni urgani kepti. 5-6 ta kachoqlar qanday kelgan bo'lsa shunday qaytib ketdi yo. Uchka daftarim ko'rib yozvorishim bildi yo. Yerga qarab huzur so'rab mag'rur boshim egildi. Kechirvordim yozuvchilik jonimga ham teguvdi. Sizga e'tibor uchun tashakkur aytamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni doimo ehtiyot qiling. Bu Birga bir loyihasi edi. O'zbekiston bo'ylab sayohat qiling deymiz. Omon bo'ling. Birga bir loyihasi. Shoh